Mana man kecha Qirg'izistonni Navqat degan joyda обзор qilgandim, съёмка. Yer tagidan chiqadigan suv ichar ekan ular. Biz mana sovuq choy ham turibdi suvda. Mana oqin suv. Mana shu suv, mana gul, mana yetti jonon degan gul mana. Mana qarang. Palmalar. O'sha Navqatni tepasidagi To'xtaqul suv omboridan kelayotgan suv men uyimdan o'tadi. Mana sharsharalarni qilib qo'yganman bu yerga. Mana pomidorlar pishib yotibdi. Ana pomidorlar. Ana. Oldidan oqqan suvni qadri yo'q degandakka Qirg'izistonliklar yer tagidan suv ichar ekan. Biz Qirg'izistonni suvini ichar ekanmiz. Uydan o'qib yotibdi. Mana shaptallarni qarang, jonivorlar mana. Va pastroqda ham bor shaptal, o pishgan. Bu kuzgisi, kechkisi. Mana bodronglar, mana lo'yalar, mana anorlar pishib yotibdi, mana anorlar. Birodarlar, Allohga shukr. O'ziga shukr bo'lsinki, mana rayhonlar.